Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqda. Do'stlar, hurmatli obunachilar, bugun bir ajoyib videorolik bo'ladi. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Siz so'ragan, siz kutgan pul topar texnikalar har xildan bor. Bu yerda hozir Zil, Gazelli, Guch, Kamaz, Isuzu, xullas boshqa har turdan aralash qilib bitta ajoyib videorolik qilaman. Bitta like, kanalda mehmonlar obuna, o'z fikringizni kommentariyada izohlarda yozib qoldirasizlar. Xullas, ko'p gapirmay ham boshlaymiz. 1 daqiqasini ham o'tkazmasdan ko'ring. Qani ketdik do'stlar. Endi sotsadoingiz foiz garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulumdan boshqa barcha tarkibida o'g'iluvchi alqadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog'liq Sado internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi oziqalar Sog'liq Sado internet magazinida. Siz hali ham vitiligo psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularni barchasini Sog'liq Sado internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'liq Sado internet magazini doimo xizmatingizda. Do'stlar, bitta like ni bosib, bizni poddashga qilgan obunachilarga Allohdan rahmatni aytib, birinchi vodovozni tanishtirib o'taraman. Gaz 52 ekan bu vodovoz. Ajoyib pul topar texnika, 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Parkent tumanida deyilmoqda, holati yaxshi, balonlarning holati yaxshi. Xarajatlari yo'q, olib faqat haydaysiz deyilmoqda egalar tomonidan. Buni narxi hamyon bo'lib 25 million so'm so'ralmoqda egasi tomonidan. Yurib turgan texnika olib faqat haydash kerak. Kami bor narxlarni kelishtirib sotiladi. Ekranda egalarining nomerlarini qoldiramiz. Qiziqadiganlar bexijolat aloqaga chiqasizlar. Narxlarni kelishtirib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi ajoyib texnika Gaz 53 ekan bu. Yili 1978-yilda ishlab chiqarilgan. Hozirda Toshkent viloyatida o'sha avtokran deymiz, shunaqa. Avto minora deyilyapti endi. Xullas tushungala tushunib oldim. Man to'g'risi jamchalik buni ko'rib tushunmadim. Kommentariyada yozib qoldirasa 18 metr strelasining uzunligi deyilmoqda. Ko'rishingiz mumkin. 72 million so'm narxi so'ralmoqda. Narxlari kami bor, kelishtirib sotiladi. Obunachilarimiz uchun qiziqadiganlar uchun ekranda egasini telefon raqamini qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib savdolashib ko'ring. Do'stlar, zil tegach so'raganlar uchun zil tegach sotilayotgan 1991-yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnika hozirda Samarqand viloyatida ekan. Mashina soz holatda nahadu deyilyapti, balonlari, motor, korobka, zadnomos 1 so'm xarajat qilmaysiz deb aytilmoqda egasi. Do'stlar, ko'rasizlar, ma'qul kelsa narxi 111 million so'm so'ralmoqda. Narxini kami bor, kelishtirib sotiladi, faqat men pul sanayman degan xaridor kerak. Marhamat, ko'rasizlar, ma'qul kelsa ekran egasining nomeri, aloqaga chiqinglar, gaplashinglar, savdolashib sotib oling. Marhamat. Do'stlar, yana zil vodovoz so'raganlar uchun 1991-yilda ishlab chiqarilgan mana bu vodovoz sotiladi. Jizzax viloyatida ekan hozirda. Xo'p, hamma joyi remont qilingan, nahadu, motor, korobka, zadnomos, zvir, motor yaqinda remont qilindi. Olasiz, sirhazni minasiz. 1 so'm xarajati yo'q, taxlangan deb aytmoqda egasi. Ko'ringlar, ma'qul kelsa, buni narxi salgina qimmat, 149 million so'm deb aytilmoqda. Narxlarni kami bor kelishtirib beriladi. Ekranda egalarning telefon raqamini qoldiramiz. Qiziqadigan obunachilarimiz bexijolat aloqaga chiqib ko'ringlar. Narxlarni kelishtirib sotiladi. Ko'rasizlar, marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi xo'p, avtokran sotiladi. Bu ham Zil 375A to'liq markasi ekan. 1988 ushbu texnikaning yili, hozirda Olmaliq tumanida ekan. Avtokran, xo'p, ishlashi zo'r, motor korobka qilingan, 14 tonnani ko'taraveradi deb aytilmoqda. Do'stlar, marhamat, ko'ringlar, hamma joy soz holatda tayyor texnika, olib ishlatish kerak faqat. Narxi 117 million so'm kami bor kelishtirib beriladi. Qiziqadiganlar uchun ekranda egalari nomeri, aloqaga chiqib, narxlarni kelishtirib savdolashib ko'ringlar. Marhamat do'stlar. Davom etamiz. Yana bitta sotiladigan Kamaz avtokran. 2005 ekan ushbu Kamazning yili. Toshkent viloyatida ekan. Juda ham ideal sostenada. Ko'rib turibsiz, balonlari zo'r, motor korobka zadnomos. Bir sim xarajat qilmaysiz deyilgan, olib faqat ishlatasiz. Buni narxi 479 million so'm so'ralmoqda egalari tomonidan. Yana kami bor
kiriştirib beriladi. Ekranda egalarning telefon raqamini qoldiramiz. Qiziqadiganlar hech qiyla narxlarni kiriştirib ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Maz yuk mashinasini so'ragan obunachilarimiz uchun Maz 5334 sirasini sotilayotgan 1990-yilda ishlab chiqarilgan ushbu yuk mashinasi hozirda Toshkent viloyatida. Xo'p, qo'shimcha ma'lumotlar Bartovoy deylikda avtosisterna Dilya Perevozki Moloka. Xo'p, Volgogradskiy zavod deyilmoqda xullas. Ko'rib turibsiz. Texnika ma'qul bo'lsa narxi 350 million so'm so'ralmoqda. Narxlari kami bor. Albatta savdolashib narxlarni yana kelishtirib sotib olishingiz mumkin. Balonlari hammasi yangi ekan. Ko'ringlar. Ekranda egalarining telefon raqamini olib qo'yib qo'yamiz. Qiziqadigan obunachilar aloqaga chiqib olasizlar. Narxlarni kelishtirib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Yana bitta sotiladigan Maz 1991 ekan ushbu Maz yuk mashinasining yili. Jizzax viloyatida benzovoz deyilyapti. Mashina ishga tayyor. Narxini kelishamiz. Faqat naqd pulga variant YouTube'ga berilmaydi. Pul kerak siroshni deb egasi aytmoqda. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul bo'lsa mashina narxi 1.6 million so'm so'ralmoqda. Narxlarni yana bir bor kami bor kelishtirib beriladi. Albatta, mashina eng muhim mashina o'ziga ma'qul bo'lsin. Ekranda egalarining nomerini qoldiramiz. Aloqaga chiqasizlar. Barcha qo'shimcha ma'lumotlarni egalardan yana bir bor bilishingiz mumkin. Narxlarni kelishtirib, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Do'stlar, pogruzchik so'ragan obunachilarimiz ham juda ham ko'p bo'ldi. Mana bu kovli pogruzchik siroshni sotilayotgan 2019 yili XMG LW300FN to'liq markasi 2019 aytib o'tdimingiz, Samarqand viloyatida ekan. Soz holatda hamma joyi 1 so'm xarajat qilmaysiz deb egalar tomonidan ma'lumotlar aytilmoqda. Narxi 308 million so'm kamvor deyilmoqda. Narxlar kelishtirib sotiladi. Faqat men pul sanayman degan xaridor kerak. Qiziqadiganlar marhamat, ekranda egalarining nomeri bor. Aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib ko'ring. Ma'qul kelsa savdolashib sotib olishingiz mumkin. Ekskavator so'raganlar ham bo'ldi do'stlar. Shuning uchun ekskavatorni ko'rsatib o'tamiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekskavator siroshni sotilayotgan Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida shu ekskavator soz holatda, xarajatlari yo'q, olib ishlatish kerak deb ma'lumot qoldirmoqda egasi. Ko'rishingiz mumkin, xuddi mana shunday holatdagi ekskavator narxi 212 million so'm so'ralmoqda. Narxlarni kami bor kelishtirib sotiladi. Xullas, ekranda egalarining telefon raqamini qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib, ma'qul bo'lsa savdolashib sotib oling. Bugungi video rolik albatta sizga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa bitta like tayamanglar. Kommentariyada o'z fikrlaringiz, xato kamchiliklar haqida yozib qoldiring. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.